Men Bahodirov Musobek, ofis raisi bo'yicha ofis kursini tanladim. Birda yuqori ishim chiqmadan, shuna pastida pastlandim. Keyin boshqalarda uchish niyatim bor xolosa. Hozircha vot mana uyalibmiz, fuqsayadi, keyin qiyin fuqsayada o'tamiz. Boshlar uyalibdi vaqtdanim, dokumentlar chirmaydi vaqtdan bo'ldi. Oyim Suzinani astana chiqsang, yasa yiqilasan dedi, shu uchun men yana qattiq kelishatga aytmas saqlim, xudo xohlasa suzul qarindosh bo'lasiz. Hozir o'zim Android yurasida qiziqaman, lekin uni o'rganmasak, ofis yurasida o'rganmasak, men sizga qiziqaman. U odam sog'lom qiladi, qonini yaxshilab bo'yinlashtiradi, qiziqaman. Xudo xohlasa, ular bilan otamni qayerda ish topsam, otamni yaxshi ko'rasiz, meni baxtlari uchun qaytarasiz, maslahatim bor.